Aslında sizi diğerli hamması sağlam da birleşken, sizde ne şikayetler var adı? Endi ozgina charchoq, holsizlik, keyin qon bosimim biroz tushib yoki ko'tariladi. Bunaqa vaziyatda sizga dori darmonlardan ko'ra hozir kunda sog'lom turmush tarziga rioya qilish va tabiiy giyohlardan iste'mol qilishni tavsiya qilgan bo'lardim. Umuman olganda mana shu tabiiy giyohlar dorini o'rnini bosa oladimi? Dorilardan ko'ra tabiiy giyohlardan ichganingiz yaxshiroq. Ularga misol uchun hozir bizning poliklinika sharoitimizda pol-pola bor, buyrak faoliyatini yaxshilab beradigan o'simlik va namatay damlamasi bor, bu oshlovchi moddasi bor, hamda jigarga yaxshi va undan tashqari kislorodli ko'pikchalar ham bor. Yaxshilik tomoni sizdagi organizmingizni tozalash funksiyasini tiklab beradi, jigaringizda metabolizmni yaxshilaydi, organlarda hammasini kislorodga bo'lgan ehtiyojini to'yintirib bera oladi. Ben siz şularını tavsiye edeyim bulardım sizi. Kislorod ko'pikchalarini kunda qaysi paytda ichish kerak? Odatda ko'proq ertalabga bize tavsiye qilamiz. Bir marta. İloji boricha ovqatdan oldin, yani choy ichmasdan turib kelib ichsangiz, qonda kislorodni maksimal konsentratsiyada ushlab beradi, hamda jigarda fermentativ xususiyatlarini oshirib beradi, sizdagi modal almashinuvini yaxshilaydi. Hamda o'zingizda misol uchun ertalab turganda ko'pchilikda lanchlik, lohaslik, bosh aylanish holatlari kuzatiladi. Xuddi uxlamagan. O'shanda miyani kislorodga bo'lgan to'yinishini ham yaxshilab bera oladi bu. Foydali tomonlari shular. Endi ertalab uyqudan uyg'onganimizda kislorod ko'pikchalarini qayerdan olamiz? Bizda hozirgi sharoitda poliklinikamizda bemalol kelsangiz, olsangiz bo'ladi. Damlamalarni misol uchun hozirgi bizning poliklinika sharoitimizda 2 xil damlamamiz bor. Bular oshqozon faoliyatini yaxshilovchi shu namatay giyohdan olingan damlama. Buni ko'proq ovqatdan keyin iste'mol qilsangiz, oshqozonda oshqovchilik moddasi bor, ya'ni hazm qilishingizga yaxshilaydi. Oshqozonda bo'lgan bosimni kamaytirib beradi, ya'ni hazm qilish jarayoniga nisbatan yaxshilaydi. Keyingi damlamamiz bu pol-pola o'simligidan tayyorlangan damlamamiz. Bu ko'proq boshda aytdim, buyrak kasalliklari uchun. Yani buyrakda ko'pincha bizda o'zbekchiligimizda bilasiz, ovqatlanish rejimi sal buzilgan. Ya'ni biz ertalabki asosiy o'zi 30-45%gacha ovqatlanishimiz kerak. Aslida teskarisi, kechqurunga ko'proq ovqatlanamiz. O'shaning uchun ham buyrakda ham tuz miqdori oshib ketishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda pol-pol o'simligini ichganingiz ma'qulroq. Buni ham shu ovqatdan keyin, yarim soatlardan keyin ichish kerak. Bir kunda qancha miqdorda ichish? Bir kunda 3 mahal ichsangiz bo'ladi. Iloji boricha 1 stakan suvga tayyorlab ichiladi. Termosga damlab, ya'ni choy o'rnida ichish maqsadga muvofiq. Bizda ko'pchilikda ovqat bilan birgalikda ovqatdan keyin, ya'ni birdaniga choy ichish ham yaxshi emas, chunki mikroelementlar so'rilmaydi. Oshqozonda hamma mikroelementlar o'zi bilan olib chiqib ketadi. Ovqatdan keyin bir soat vaqt o'tkazamiz. Ovqatdan keyin iloji boricha yarim soat, 40 minutlardan keyin foydali bo'lgan shu tabiiy giyohlarni ichgan maqsadga muvofiq. Masalan, bir kunning o'zida ham namatak, ham pol-pol, ham boshqa damlamalarni ham ichsa bo'ladimi yoki aralashtirish joiz emasmi? Bo'ladi. Iloji boricha 3 xil turda ichganingiz ma'qulroq. Davolash kursi odatda 10 kundan 1 oygacha bo'lish kerak. Ya'ni misol uchun bular tabiiy biologik faol qo'shimcha deb qarasak, hujayrani to'yinish darajasiga ko'ra, ya'ni kumulyatsiya degan narsa bor. Ya'ni bu organizmga tushib to'yinish uchun hujayrani kamida 10 kundan 1 oygacha vaqt kerak bo'ladi. O'rik sharbatini misol uchun yurak faoliyatiga, kaliy, magniyga foydasi to'yimliroq bo'lgani uchun uni uzoqroq muddat, ya'ni 6 oydan 1 yilgacha ichish tavsiya qilinadi. Mana shu damlamalarni ichishga shakarmi yoki navotmi solsa bo'ladimi? Yaxshi savol, lekin men tavsiya qilmagan bo'lardim shakarni. Chunki shakar bu juda mas ko'proq shakar tarkibida qonga tushgandan keyin ham sizda ortiqcha shakar miqdori, bu agar insuliningiz yaxshi ishlab chiqarilsa, xo'p hujayrani ichiga kiritib sizga energiya beradi, lekin ortiqchasi yog' to'qimasiga aylanib ketadi. Ya'ni vazn ortishi, glyukoneogenez jarayoni orqali sizda ortiqcha vazn to'planishiga va buning natijasi boshqa kasalliklar kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi.
Shuning uchun men tavsiya qilmagan bo'lardim. Novatni mayl xo'shsiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin mana shu namataklar yoki ramashq damlamalari ko'p hollarda qon bosimini tushirib yuboradi. Namatakda oshlovchi xususiyat bo'lgani uchun mana sizga o'xshab sog'lom bo'lsagina tavsiya qilamiz. Bradikardiya, ya'ni yurak urish faoliyati normada 90 tadan yoki 60 tadan kam bo'lsa, unga tavsiya qilmaymiz. Demak, hammaga birdek tavsiya qilmaymiz. Yo'q, yo'q. Agar oshqozonda irazin gastritlari bo'lsa, enterokolitlari bo'lsa, unaqa nimalar tavsiya qilmaymiz. Jigar xastaliklariga ko'proq tavsiya qilamiz. Yani oshqozonda ham qo'shib o'tdim çünkü oshqozon xususiyati ham bor. Asosan jigar funksiyasini yaxshi tiklab bera oladi. Shuning uchun ham buni boshqa damlamalarda ham ichish mumkin bo'lmagan holatlar bormi? Yo'q, boshqa damlamalarda ham bor. Misolchi mana ramashka deydingiz. Ramashkada shunaqa xususiyat bor, bu juda kuchli allergen. Hozir kunda endi bemorlarimiz deyarli 90% dan ko'pi changga, gulchangiga, o'simliklarga nisbatan allergiyalar bor. Shuning uchun bemordan oldin so'raladi. Allergik reaksiyalar bormi, yo'qmi, changlarga, o'tlarga? Agar yo'q desalar, biz tavsiya qilamiz. Rahmat. Rahmat. Ma'lumotlar uchun. Rahmat sizga ham. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ko'rsatuvimiz boshlashdan avval o'zim ham tibbiy ko'rikdan, shifokordan o'tib oldim va o'zim uchun kerakli ma'lumotlarni olish jarayonida bugungi ko'rsatuvimiz mavzusini ham aniqladik. Demak, bugun biz sizlar bilan xalq tabobati va turli xil giyohlarning davolovchi va quvvat beruvchi xususiyatlari haqida suhbatlashamiz. O'zingizga ma'lum, insonlar qadim zamonlardan beri turli xil giyohlarning davolovchi xususiyatlarini yaxshi bilishgan va bu bilimlari orqali turli xil kasalliklarni ham davolashgan. Demak, bemor inson darhol kimikatlardan tuzilgan dorilarga emas, birinchi navbatda mana shunday tabiiy giyohlardan tayyorlangan shifoli damlamalardan foydalansalar, bu giyohlar ham albatta dorilarni o'rnini bemalol bosa oladi. Keling, bu haqda ko'rsatuvimiz davomida yana suhbatlashamiz va ko'proq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qilamiz. Aziz tomoshabinlar, demak, ko'rsatuvimiz davom etadi va biz hozir aynan xalq tabobati yo'li orqali bemorlarni davolayotgan mutaxassis Ozoda Muhammadiyevdan ham suhbatga chorladik. Ozodaxon, keling endi o'zingiz bizga mana shu giyohlar haqida, umuman giyohlarni foydali xususiyatlari haqida gapirib bersangiz. Hozirgi zamon tabobati tibbiyot bilan birgalikda ishlasak undan ham foydali bo'lyapti. Dori baribir qatkadir zarari bor. Baribir tabiiy yo'llardan foydalangan ko'proq hozir keng tarqalyapti. Mana shu asosan giyohlarimiz Ibn Sino davridan beri bizga kirib kelgan bu narsa. Butun dunyoni mana shu tabiiy yo'l bilan davolasak undan ham nursizga alandir bo'lgan bo'lar. Har holda organizmimizga ziyon keltirmagan. Keltirmaydi albatta. Chiroyli natijalar mana shu hozir bu yerga stolga qo'ygan damlamalaringiz, ya'ni giyohlar, bu bizning yurtimizda o'sib chiqadigan. O'zimizda o'sgan hammasi, hammasi o'zimizda. Va bularni nomlarini to'g'risi men hali uchratmagan edim. Masalan, mana bu yerda Donnik Qashqarbeda deb yozilgan ekan, bronxopga balg'am ko'chiruvchi. Bu qaysi biri? Ma'lumisi, bu juda ham o'sha shamollashda, o'pkalarni tozalashda, balg'am yengil ko'chirib berishda judayam o'pka kasalliklarida bu judayam foydali. Aynan mana shu shamollashlarga qarshi yana bir giyoh bor, ya'ni moychechak, to'g'rimi? Moychechakni ham shamollashda ichamiz. Farqi nimada bularni? Endi bu asosan o'pkani tozalab beradi bu. Nafas yo'llariga judayam foydali. Moychechagimiz u butun organizm shamollashini yo'qotib beradi. Tomoqdagi anaqalarni, yallig'lanishlarni yaxshilaydi. Butun organizmni tozalab beradi. Mana bu adashmasam lavanda guli, to'g'rimi? Lavanda guli, ha. Buni foydali xususiyatlari nimada? Buni choy qilib ichganingizda ham inson ruhiyatini ko'tarib beradi juda ham. Yuraklaringizga foyda, asabni ham tinchlantiradi, juda ham foydali tomonlari ko'p. Peshob yo'llarini tozalab, toshlar bo'lsa toshlarini tushirib beradi, tuz bo'lsa tuzlarini eritadi. Buyrak uchun juda foyda. Mana bu yerda ayir bolotniy deyilgan ekan nomi.
Bu ham o'sha shamollashda keng qo'llaniladigan narsa bu. Ayollarning tanosil kasalliklarida ham juda foydali. Ko'krak saratoniga chalingan bemorlarimizda ham shu bilan davolasa bo'ladi. Zafarona adashmasa. Ha, zafaron o'simligi bu ham bizga keng tarqalgan, O'zbekistonga olib kelingan o'zi mutaxassislar tomonidan. Organlarga juda quvvat beradi, hammasiga ham. Asabni tinchlantiradi, immunitetni ko'taradi. Yurakka juda ham foydasi katta buni. Va mana bucha. Bu qalampir munchoq deyiladi. Bilamiz. Buni o'sha choy sifatida ham damlab ichasiz. Bu ko'proq tomoq og'rig'ida bolalarga, bronxitlarda juda foydasi katta buni. O'rinda yana bir fikrni aytib o'tish joiz, biz jamiyatimizda zamonaviy meditsina va xalq tabobati bir-biriga raqobatchi yoki dushman emas, balki yaqin hamkor degan muhim tushunchani shakllantirishimiz kerak. Bizda qanchadan qancha mashhur tabiblar dunyodan o'tib ketyapti. Afsuski, ular bilan birga ilmi va tajribasi ham yo'qolib boryapti. Shu bois xalq tabobatini keng targ'ib qilish, Ibn Sino merosining bilimdonlari tanlovlarni o'tkazish maqsadga muvofiq dedi prezident. Ozodaxon, endi yana bir savol tug'iladi. Masalan, mutaxassis bilan maslahatlashmay, o'zimiz bilib-bilmay xana shularni ichsak, birinchi lavanda, ketidan zafaron yoki o'sha qalampir munchoqni aralashtirib yuborsak, bir zarari bo'ladimi organizmga? Endi uni baribir mutaxassis bilan maslahatlashgan yaxshiroq deb o'ylayman. O'sha kasalingizga qarab, qaysi sifat qanaqa ichiladi, tartibi bilan chiroyli qilib mutaxassis bilan maslahatlashgan yaxshiroq deb o'ylayman. U mana shu giyohlarni muntazam ravishda doimo butun hayotimiz davomida ichib yursak bo'ladimi yoki ularni ham miqdori bormi? Dori ichsangiz ham ma'lum bir muddatga yozib beriladi mutaxassis tomonidan. Giyohlarda ham xuddi shunaqa. Ma'lum bir vaqt ichasiz. Demak, muntazam ravishda ichish bo'lmaydi. Yo'q. Aholi orasidan qaysi kasallik bilan ko'proq murojaat qilishadi? Aynan xalq tabobatiga. Xalq tabobatida ko'proq o'sha qon bosimini balandligi bilan yurakka bergan nagruzka bilan kelishadi. Yurakdagi kasalliklarni ham ko'proq davolaymiz. Yurakka o'sha o'zimizda o'sayotgan qizili do'lanani o'shalarni qo'shamiz. Ichiga yana bir ikki xil giyohlar qo'shilgandan keyin boyagi qon bosimi ham normaga tushadi, yuragiga ham quvvat bo'ladi, tuzalib ketishadi. Mana shu sizga murojaat qilayotgan insonlarni har bir bilan alohida ishlanib, giyohlar tavsiya etiladimi yoki ma'lum bir tayyorlangan o'sha giyohlarni tavsiya qilasizlarmi? Chunki har bir inson individual, balki uni qaysidir bir organizmida nuqsoni ham bo'lishi mumkin. Chunki har bitta kelayotgan odamni tanasidagi qanaqa dardi borligini biz oldindan bilmaymiz. Ko'rikdan o'tiladi, o'sha kasalliklarga qarab tayyorlab beramiz. Xulosa o'rnida siz yurtdoshlarimizga qanday fikr yana tavsiyalar bera olasiz? Endi yurtdoshlarimizga beradigan tavsiyam albatta o'sha tabiiy giyohlardan foydalanishsin xalq tabobatida. Ibn Sino davridan beri foydalanib kelingan. Ko'proq dorilarga nisbatan tabiiy yo'l bilan organizmni davolaganimiz ancha yaxshiroq. Assalomu alaykum. Menga kislorod ko'pikchalarini tavsiya qilishdi. Tayyorlab berasizmi? Tayyorlab beraman. Umuman olganda mana shu ko'pikchalar nimadan tayyorlaniladi? Turli xil shifobaxsh sharbatlarni kislorodga to'yintirib beramiz. Ha, oddiy kislorodga to'yintirasizlar. Bu maxsus apparat bor. Maxsus apparatlarda to'yintiriladi. Mana shu oddiy sharbatlar deyapsiz, do'konlarda sotiladigan sharbatlardan ham foydalaniladimi? Do'konlarda sotilmaydi, uni o'zingiz tayyorlaysiz. Ha, sharbatlarni o'zingiz tayyorlaysiz. Tayyorlab beramiz. Demak, nimalardan? Olma, deshmasam to'g'rimi? Olma, malina, homilador ayollar ko'proq olchalilarni xohlashadi. Ularga olchalilardan tayyorlab beramiz. Keyin Demak, uni ham turlari bor. Turlari bor. Va foydali tomonlari bilan birgalikda mumkin bo'lmagan holatlari ham bo'lsa kerak. Masalan, namatakli ko'pikchalarda hamma ham icha olmaydi, to'g'rimi? Yoki farqi yo'q. Yo'q, namatakli gana ko'proq
Xuddi yoshliklarga tavsiya qilaman. Ularning qon bosimi bo'ladi. Qon bosimini pasaytiradi. Xuddi yoshliklar ko'proq namataklilardan ichishadi. Yosh bolachalarcha, yosh bolachalarga sharbatlardan ko'proq beraman. Sharbatlardan. Olcha. Olcha, olma. Ko'proq olmali. Allergiya chaqirmaydi. Mana shu sharbatni o'zini ichgan ko'proq foyda beradimi yoki aynan ko'pikchalik qilib ichish foydaliroqmi? Nima farqi bor? Sharbatga kislorod to'yintirib ichilgan foyda bo'ladi. Demak, shu ko'pikchalar bo'lganda, o'sha kislorod bilan to'yintirganda organizmga menimcha ko'proq kislorod yetib boradi hujayralarga. Sharbatdan ko'ra menimcha o'sha ko'pikchalar foydaliroq. Dunyo mamlakatlari, ayniqsa rivojlangan mamlakatlar turli xil ximikatlardan tayyorlangan dori vositalaridan ko'ra mana shunday giyohlar, tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan dorivorlarga ko'proq qiziqmoqdalar. Bizning yurtimizda esa azal-azaldan bilasiz, qadimiy giyohlardan, turli xil o'simliklardan dorivorlar tayyorlashgan va turli xil kasalliklarni oldini ham olishgan, davolashgan ham. Shu sabab siz ham mana hozir shifoxonalarda, oilaviy poliklinikalarda mana shunday fitobarlar ochilgan va u yerda turli xil damlamalar, ko'pikchalar tayyorlanmoqda va o'zingiz uchun, farzandlaringizni sog'lig'i uchun albatta bularni xarid qiling va iste'mol qiling. Barcha hududlarda Ibn Sino markazlari tashkil etilib, ular tomonidan maktab, litsey, kollej, texnikum va institutlarda xalq tabobati hamda sog'lom turmush tarzini o'qitish yo'lga qo'yilishi kerakligi haqida tavsiyalar berilgan. Mamlakatimizda bunday dorivor o'simliklarni turi ko'p bo'lib, ularni tabiblarimiz asrlar davomida qo'llab kelgan va samarasini amalda isbotlagan. Har bir o'zbek oilasi xonadonida isiriq albatta bo'ladi. Chunki isiriq qadim-qadim zamonlardan beri xalq an'anaviy tabobatida keng qo'llanilgan va uning foydaliligi barchamiz uchun ma'lumdir. Isiriq ayniqsa yuqumli kasalliklar profilaktikasida juda ham qo'l keladi. Kuz mavsumlarida yoki qish mavsumlarida kimdir shamollab qolsa, aks ursa, albatta onajonlarimiz, bo'jonlarimiz isiriqni tutatib, turli xil kasalliklarni oldini olishgan. Isiriq asosan uni xalqimiz juda ham yaxshi bilishadi. U yallig'lanishga qarshi ishlatishgan. Malham sifatida ham ishlatishadi uni, damlama sifatida ham ishlatishadi. Tutatgan paytimizda o'zidan fitotsid ishlab chiqarilganligi hisobiga tashqi muhitda mikroblarni o'ldirish xususiyatiga ega. Masalan, xonadagi mikroblarni o'ldiradi. Ayniqsa pandemiya davrida isiriq bu hammaning uyida o'zini aptechkasida turdi. Og'iz bo'shlig'i kasalliklarida, tish kasalliklarida ishlatish mumkin. Abu Bakr Arroziyning Chechak va qizamiq haqida kitob nomli asarida isiriq tutatish, qizamiq, bezgak kabi yuqumli kasalliklarni oldini olish va davolashda ijobiy ta'sirga egaligi bayon qilingan. Garchi koronavirusga qarshi isiriq tutunining samarasini tasdiqlovchi ilmiy isbot bo'lmasa-da, u har qanday yuqumli kasalliklarni oldini olishda foydalanish ijobiy samara beradi. Chunki isiriq tutuni inson organizmiga turli viruslarning kirishiga yo'l qo'ymaydi. Shifokorlar stress va asabiylashdan aziyat chekayotgan bemorlarga ko'proq moychechak damlamasini ichishni tavsiya qilishadi. Muntazam ravishda moychechak damlamasini ichib yursangiz, sizni xotirangiz ham yaxshilaydi va uyqusizlikdan ham bartaraf etadi. Shuningdek, moychechak damlamasida apigenin bo'lgani sabab u saratonga qarshi yaxshi vosita hisoblanadi. Demak, ushbu damlamani biz qay mahal va qancha miqdorda ichishimiz mumkin? Moychechak damlamasi xalqimiz
xalqimiz o'rtasida juda ham keng tarqalgan. Xalqimiz asosan yuqori nafas yo'llarida, oshqozon ichak sistemasida, yo'q qon tomir kasalliklarida ishlatishadi. Endi men asab kasalliklari shifokori sifatida tavsiya qila olaman. Moychechak asosan asablarni tinchlantiradi, qon tomirlar tonusini pasaytiradi, yuqori gormonal fonni ta'minlab bergandan keyin o'zimizdagi vegetativ qon tomir buzilishlarini oldini oladi, nafas olish ravonlashadi, yurak qon tomirlari urish sekinlashadi. Xullas, tinchlantiruvchi dori vositasi ishlatish mumkin bemalol. Oshqozon ichak sistemasida ham sekretsiyani ta'minlab berganligi sababli boshqa dori vositalar ichayotgan bo'lsa bemorimiz uni ham so'rilishini yaxshilab beradi. Yosh bolalarda ham ishlatishimiz mumkin tinchlantiruvchi sifatida. Uyquni yaxshilash maqsadida qarilarimizda ham, o'rta yoshlarda ham asosan hozir depressiya ko'p. Antidepressant sifatida ham ishlatishimiz mumkin, sababi tinchlantiradi. Uni biz 1 choy qoshig'ini 200 gram qaynatilgan suvga damlab kun davomida ichishimiz mumkin. Katta odamlar bo'ladigan bo'lsa 3 mahal ichiladi. Bolalarga bo'ladigan bo'lsa bitta chayning loshkasini 1 litr suvga damlashadi-da, kun davomida ichirishadi. Biz ovqatdan keyin, ovqatdan oldin qachon tavsiya qilamiz? Qachonki o'sha ichilayotgan dori vositasi yoki ichilayotgan damlamalar oshqozonga ta'sir ko'rsatadimi, yo'qmi? Bu damlama o'z-o'zidan oshqozon sekretsiyasini pasaytirganligi uchun bu ovqatdan oldin avizasini ichiladi. Ovqatdan keyin ichsa balkim hazmga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun ovqatdan oldin ichsa foydaliroq bo'ladi. Men o'sha nevropatolog shifokor sifatida stressni kamaytirish, tinchlantirish, uyquni yaxshilash, kayfiyatni ko'tarish sifatida tavsiya qilish mumkin. Moychechak damlamasi migrena juda ham effekti yaxshi, chunki spazmolitik sifatida miya qon tomirlar spazmini pasaytiradi-da, og'riqni kamaytiradi. Chunki migrena bilan kasallangan bemorlar pastda doimiy ravishda og'riq qoldiruvchi tabletkalarni iste'mol qilishadi. Ular keladi, men doim shu dorida yurishim kerak. O'shalarga men bemalol ayta olaman. Ramashka damlamasi o'sha ishxonadami, kabinetdami yoki uydami damlaydi, iching. Yoki kechqurun ichib yoting. Yoki ertalab choy sifatida ichingda ishingizga keting. Bu kun davomida spazmni, qon tomirlar spazmini kamaytirib, kayfiyatni ko'tarib, og'riqni kamaytiradi. Tinchlantiruvchi ta'sirga ega ekani sabab migrenda moychechakli choy ichish juda qo'l keladi. Shuningdek, moychechak bronxit, tonzillit va laringitda samarali vosita hisoblanadi. Xolesterinni kamaytiradi. Shu sabab ham moychechakni yurak kasalliklari kuzatiladigan bemorlar ratsioniga kiritish tavsiya qilinadi. Milklar qonashini kamaytiradi. Og'iz bo'shlig'i va milklardagi yallig'lanishda samara beradi. Shilinish va yaralarni tez bitiradi. Tomir tortishini ham bartaraf qiladi. Moychechak peshob haydovchi xususiyatga ega. Shifokorlarning aytishi bo'yicha, namatak mevasining qaynatmasi ham xalq tabobatida juda keng qo'llaniladi va turli xil kasalliklarni bartaraf etishda tavsiya etiladi. Ushbu qaynatmani tayyorlash uchun 10-15 ta mevasini olib, yaxshilab yuvib, sirli idishga solasiz va 10 daqiqa davomida qaynatasiz. So'ngra esa tindirilib, kun davomida ichish mumkin. Shuningdek, damlamasi ham juda ham foydali bo'ladi. Demak, mutaxassisimiz bizga yana nimalarni tavsiya qilar ekanlar? Namatak asosan immun tizimiga. Chunki namatak tarkib bo'lganligida unda asosan vitamin C, askorbin kislotasi qon tomirlar devorini o'tkazuvchini yaxshilaydi-da, immun tizimiga ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari namatakda peshob haydovchi xususiyati bor. Har xil shishlik kasalliklar, masalan, buyrak kasalliklarida yoki sababi aniqlanmagan oyoqlardagi shishlarda bemalol berishimiz mumkin yoki masalan homiladorlarda berishimiz mumkin. Oyoqlarda shishlar paydo bo'ladi. Yurakda yoki oyoqlardagi limfa tugunlarining stazi hisobiga ularda ham biz bemalol ziyoni yo'q namatak damlamasini beramiz. Hozir dorixonalarda namatakni kukuni ham bor. Bozorlarimizda mevalari bor, shamollashda ham berishimiz mumkin. Yallig'lanishga qarshi dori vositasi ishlatiladi. Bundan tashqari, umumiy qon aylanishidagi suyuqlik miqdorini oshirgandan keyin o'z-o'zidan miyada bosim pasayadi, og'riqlarni kamaytirish xususiyati bor, kayfiyatni ko'taradi. Namatakli damlama ovqatdan 20 daqiqa oldin kuniga 3 mahaldan ichiladi. Mazkur damlama butun tanaga quvvat beradi. Uning chidamliligini oshiradi, yo'talni ketkazadi, hazm yo'llari yallig'lanishini davolaydi. Jigar og'rig'idan xalos qiladi.
sovuq mijozli va qon bosimi past bo'lgan bemorlarga namatak damlamasi eng shifobaxsh choy o'rnini bosadi. Namatak mevasi bolalar ishtahasini ochiradi va ularga quvvat bo'ladi. Bu ne'mat semizlikni asta-sekin daf qiladi, chunki u ichini surib, yuvib tozalaydi. Kam quvvat, tinkasi qurigan odamlar uning bargilarini choy o'rniga damlab ichsa foyda qiladi. 2 osh qoshiqdagi namatak mevasini qaynoq suv quyilgan termosga solib, bir kecha kunduz damlanadi va so'ng suzib olinadi. Undan har kuni 2-3 mahal ovqatdan oldin 100 ml'dan ichilsa, kamqonlik, quvvatsizlik, ateroskleroz, buyrak va jigar xastaliklari, shamollash, avitaminozda shifo bo'ladi. Arpa badyon. Men juda ko'p ishlataman. Bolalarga ham tavsiya qilaman. Ular tayyor hozir damlama sifatida ham chiqyapti. Choy sifatida ham, kukun sifatida ham dorixonalarda bor. Arpa badyon damlamasi yosh bolalarda gazni haydaydi. Qorin dam bo'lishini oldini oladi. Pufakchalar ichaklarda paydo bo'lgan zararli pufakchalarni yorib beradi. Shuning hisobiga bolaning yig'isi kamayadi, kayfiyati ko'tariladi. A kattalarda ham xuddi shu. Damlama o'sha arpa badyon damlamasi oshqozon-ichak sistemasi og'riqni kamaytiradi, o'zini yengil his qildiradi, ichaklarning harakatini, peristaltikasini ta'minlaydi. Masalan, qabziyatlarda ishlatish mumkin, qorin dam bo'lganda ishlatish mumkin. O'sha arpa badyon damlamasi. Arpa badyon yana bundan tashqari yurak-qon tomir sistemasiga ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Qon bosimini pasaytiradi. Mumkin bo'lmagan taraflar endi bular o'simlik hisoblanadi. Shu o'simlikka nisbatan sezuvchanlik yuqori bo'lgan, masalan, allergik kasalliklarda, mavsumiy kasalliklar bor. Shu o'simlikka nisbatan o'ta yuqori sezuvchanlik bo'lsa, ishlata olmaymiz. Mana shu homiladorlik davomida bolaga kerakli bo'lgan vitaminlarni ichishingiz kerak. Keyin o'sha o'zini haftasiga qarab ularni hammasini beramiz. Endi faqat siz o'sha dori darmonlar bilan olib borish degani emas bu homiladorlik. Uning orasida tabiiy o'tlardan qilingan bizani suyuqliklarimiz bo'ladi. O'sha suyuqliklarimizdan masalan namatak damlamalari yoki bo'lmasa kislorodli kokteylimiz bor. Jo'xorini popigidan qilingan damlamalar bo'ladi. O'sha masalan o'sha homiladorlik uchun kerak bo'ladigan tabletkalar, masalan yodomarinlar beramiz, magniy boshlaysizlar beramiz. Vitaminlar beramiz, lekin ulardan tashqari bularni ichsangiz ham bola uchun juda foydali bo'ladi. Bu homiladorlik davomida masalan hozir organizm 2 odam uchun ishlaydi. Ham o'zingiz uchun ishlaydi, ham bola uchun, homila uchun ishlaydi. O'shanda buyraklarga ozgina nagruzka tushishi mumkin. Oyoqlarimiz shishib ketishi mumkin yoki bo'lmasa shishlar paydo bo'lishi mumkin. Ozgina buyraklarning faoliyati bunda susayishi mumkin. O'shanda masalan, eng yaxshi damlamalardan bittasi jo'xorini popigi. Jo'xorini popigi damlamasini shu kun davomida bitta stakanga solib, 2 mahal, 3 mahal ichsangiz, bu juda ham foydali narsa bo'ladi. Undan tashqari, mana bu namatak damlamasi bizda. Bu namatak damlamasini bemalol uy sharoitida 2 lonni qilsangiz ham bo'ladi. Tarkibida askarbin kislotasi bor. Bu askarbin kislotasi shu tomirlarni o'tkazuvchanligini yaxshilaydi, moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Asosan bula yaxshi bo'lgandan keyin bolaga kislorod ozuqa borishi ham juda ham yaxshilanadi va o'zini o'sha homiladorlik davridagi o'sish belgilari yaxshilanib maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan tashqari yana sal o'sishi boshlaganda yana o'sha ozgina qon aylanish sistemasida ozgina o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Endi uni siz o'sha analiz tahlillarini qilib, biz o'shani ko'rib, asosan 7 oydan keyin kislorodga tanqisli bo'lishi mumkin homilada. Kislorodga tanqisli bo'lganda, masalan, bu yerda kislorodli kokteyllarni ichish juda ham foydali bo'ladi. O'zingizda qon aylanishi yaxshilab olsangiz, bu yerda bolada ham qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Buni yana hali homiladorlik davrida etamiz, tushuntirib boramiz. Men terapiya amaliyot shifokoringiz ham, men tomonidan ham hammasini kuzatib boramiz. Shu homiladorlik davrida ham nima dedi, qon aylanish sistemasida ozgina o'zgarish bo'lgani uchun milkli qon yedigan bo'lib qolganda, ana o'sha moy chechi bilan choy ichish yoki bo'lsa namatak damlamasini ichish, askarbinka tarkibida
o'sha qon tomirlarini o'tkazuvchanligini juda ham yaxshilab beradi. Mana mashinalardan foydalanib ichishingiz mumkin. Mumkinmas tomonlari bu namateni masalan oshqozoningizda salgina masalan homiladorlik davrida kislota ajralish darajasi ko'payib ketgan bo'lsa unda ozginagina kam miqdorda iste'mol qilish mumkin. Shakar o'rniga asal aralashtirsa ham bo'ladimi? Asal aralashtirsangiz ham bo'ladi. Masalan, davleniyalaringiz yaxshi bo'lsa, birorta bir sizga allergiya bermasa asalni o'sha hayot davomida bemalol aralashtirib, nonvoy aralashtirsangiz ham bo'ladi. Endi bu asosan kichkina suruqlarda. Homilamizni ertaga 7 oydan keyin uni ham ozgina korreksiya qilib berishimiz kerak. O'ylab, chegaralab qarab berishimiz kerak. Çünkü bu mesela bunu alergiye çakırıp koyuşuyor mümkün asallı. Lekin tabii halep yokması. Mesela kupra buhar aylarda bazı asallıya nakılıp alergiye bu kivat gelmeyen var. Eğer uşağla alergi çizgisizge tasar kalmasa benim alan içişiz mümkün, faydalanışız mümkün. Aslida fitoy ichimliklar inson salomatligi qo'rg'oni deb ataladi va organizmdagi immunitetni mustahkamlaydi. Biroq bu sohaga bo'lgan e'tibor kam bo'lgani sababli bugungi kunda o'smirlarimiz mana shunday damlamalardan emas, balkim ko'proq energetik ichimliklardan, gazli ichimliklardan keng foydalanishadi. Ularni esa foydasidan ko'ra zarari ko'pligini barchamizga ma'lum, lekin baribir ularga bo'lgan ishtiyoq ortib boraveradi. Agar mana shunday bo'shliq larni to'ldirishda biz turli xil o'zimizda o'sib unadigan noyob giyohlardan foydalanib damlamalarni targ'ibot qilsak, taqdim etsak, albatta sog'lig'imiz uchun faqatgina foydali bo'ladi. Va mana shunday fitobarlar ta'lim maskanlarida ham keng yo'lga qo'yilayotganidan biz juda ham xursandmiz. Bu sog'lom turmush formulasi ko'rsatuv edi va bugungi kunda ko'rsatuvimizda ko'tarilgan mavzu sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni sog'lig'iga e'tiborli bo'ling.